Assalomu alaykum, soqqa time kanal muxlisar, sizlar bilan bugun biz yana bir sarmoyasiz dollarda ishlashga oid bo'lgan saytda ishlaymiz. Sayt nomi Bitcoin Trophy. Bu saytda biz ishlagan pulimizni kriptovalyutaga almashtirgan holatda chiqarib olsak bo'ladi. Saytda kranlar orqali va energiya yig'ib turib, short langsda energiya yig'ib turib, auto faucet orqali va batareyalar sotib olib va zadaniyalar bajarib va referallar orqali pul ishlasak bo'ladi. Sayt ishlamoqchi bo'lsangiz, sayt silkasi video ostida bo'ladi. Saytga kirib sign up bo'limiga o'tasiz. Sign up bo'limiga o'tganingizdan so'ng bu yerga email pochtangiz yozasiz, bu yerga username yoziladi. Ya'ni mana xohlasangiz mana shunday username yozsangiz bo'ladi. Endi username band bo'lishi ham mumkin. O'zingiz xohlagan ismingizmi, nimadir kiritasizlar. Bu yoqqa parol kiritasizlar. Bu yoqqa parolni yana qaytadan kiritasizlar. Va captchani terasizlar. Captcha chiqadi bu yerda, captchani terib. Captchani termasangiz 30000, captchani terasizlar va sign up bo'limi orqali ro'yxatdan o'tasizlar. Ro'yxatdan men o'tganman, shuning uchun men sign in bo'limidan o'taman. To'xtanglar, mana shunda kirib qo'y. Sign in bo'limiga kirganingizdan so'ng bu yerga email pochtangiz yozasiz, boya kiritgan va bu yerga password, ya'ni parolni yozasiz. Bu yoqqa captchani terasiz. Sizlarda ham captcha chiqishi mumkin, vaqtida chiqadi, vaqtida chiqmaydi. Sign in bo'limi orqali o'zimizni bo'limga kiramiz. Bu yoqqa kirganimizdan so'ng mana bizning asosiy ish joyimiz. Sizlarda bu yerda sariq yozuv chiqib turadi, ya'ni email pochtangizni tasdiqlang degan. Shunda email pochtangizga kirasiz. Mana menda kelgan Bitcoin Trophy. Shunda kirsangiz mana sizlarda ham shunaqa turadi. Confirm email address. Shuni bosasizlar va email adresingizni tasdiqlab olasizlar. Bu yerdan chiqmasin. Agar email adresingizni tasdiqlamasangiz, sizlarga sayt pul bermaydi. Ya'ni pul chiqarishga ruxsat bermaydi. Bu yerda asosiy birinchi bo'lib ishlaydigan bo'limimiz bu faucet bo'limi bo'lib, faucet bo'limida biz har 5 daqiqada kirib captcha terib ishlasak bo'ladi. Mana bu yerda captcha terdik. Bu yerda sonlar chiqarib turibdi. 6 2 3. Bu yerda shularni rim raqamida chiqarib turibdi. 6 2 3. Shuni terganimizdan so'ng collect your reward tugmachasini bosamiz. Mana bizaga mana shu summani berdi. Dollarda berdi. Okay, bosamiz. Keyin bu yerda auto faucet bo'limi ham bor. Aytganimdek auto faucet bo'limida avtomatik tarzda pul ishlasak bo'ladi. Hozir bizda you don't have enough energy for auto faucet. Auto faucet ishlash uchun sizda energiya yo'q deyshyapti. Shunga energiya ishlash uchun biz short lines bo'limiga kiramiz. Mana ko'rasizlar, bir energiya shunaqa energiya ishlasak bo'ladi. Kirasizlar, ishlaysizlar. Bu bo'limda ishlasangiz, sizlarni telefoningizga yoki kompyuteringizga virus tushishi mumkin. Chunki men qo'l shunaqa short lines bo'limiga kirsam, claim bosganimda manda этот сайт без этот сайт опасный deb yozib chiqaradi, ya'ni xavfli. Shunga bu yerda xohlasangiz ishlanglar, xohlamasangiz ishlamanglar. Keyin PTC bo'limiga o'tamiz. PTC bo'limida biz sarmoyasiz reklamalar ko'rib pul ishlasak bo'ladi. Mana chiqib turibdi. Go bosamiz. Go bosganimizdan so'ng bizni boshqa bo'limga o'tkazib yuboradi. Mana tepada vaqt ketyapti, ko'rayotgan bo'lsangiz 7 6 bu bo'limda ham mana bu yerda har xil saytlar chiqib turadi. Menda chiqarmadi shu yerda. Chiqib turadi. Ular ham bir xillari to'laydi, bir xillari to'lamaydi. Lekin foydali saytlar ham chiqada oladi. Okay, bosasizlar, va'da qilingan pulni olasizlar. Bu yerda sarmoyasiz, bu yerda ham reklama ko'rib ishlasangiz bo'ladi. Bu bo'lim ham yaxshi. Keyin batareya sotib olib ham ishlasangiz bo'ladi. Bitta batareya narxi 0,002 sent. Lekin lotereyada bu yoqda sotib olib pul ishlaganlarni ko'rmadim. Bu yoqda ham xohlasangiz ishlanglar, omadingiz kelsa yutasizlar. Keyin bu yoqda referrals bo'limi bor, ya'ni referral silk orqali. Bu yerda tiliga tushunmasangiz, Google Translate orqali o'zbek tiliga o'girib turib, bu yoqda ko'rsangiz bo'ladi. Mana do'stlaringizni taklif qiling va ularning daromadidan 10% ishlang. Yo'naltiruvchi havolangiz. Mana shu havolani silkani kopirovat qilasiz. Va mana shu silkani o'zingizni do'stingizmi, kimgadir ham tarqatasiz va o'sha odam mana shu silka orqali ro'yxatdan o'tsa, sizga u odam ishlagan pulni 10% beriladi.
u odam ishlagan pulni 10% sizga kelib tushmaydi. Sayt o'sha odam ishlagan pulni 10% hisoblaydi va sizga o'sha 10%ini avtomatik tarzda tushirib beradi. Sayt o'z mablag'idan to'laydi, do'stingizni cho'ntagidan emas. Bu yerda ham ishlasangiz bo'ladi, referralingiz ko'p bo'lsa, albatta bu yerda ham katta pul topasiz. Keyin bu yoqda boshqaruv paneliga o'tamiz. Boshqaruv panelida bizga chiqarganlar, ya'ni pullarni ko'rsatib turadi, qancha pulimiz bor. Sizga angliskida tushuntiraman, chunki ko'plarda angliski bo'ladi. Manda hozir mana shuncha pul bor. Minimum pul chiqarish bu percent. Percent bo'lgandan keyin xudo xohlasa pul chiqarib ko'ramiz. Bu yerda pulni faqat Faucet Pay kashlyokka chiqarib berishadi. Xohlagan kriptovalyutangizga almashtirilgan holda Faucet Pay orqali Bitcoin'ga chiqarib berish mumkin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin xohlaganingizga chiqarib olsangiz bo'ladi. Ko'proq Bitcoin'ga chiqarishingizni tavsiya qilardim, chunki hozirda Bitcoin narxi 36.346 dollar. Bu yerga ya'ni Faucet Pay kashalogingizdagi qaysi kriptovalyutani joyini joylasanglar bo'ladi, ya'ni adresini joylaysizlar, Visa bazasiga pulingizni chiqarib beradi. Sayt hozirda 100% to'lab kelyapti. Xudo xolasa biz minimum pul ishlaganimizdan so'ng saytdan pul chiqarib ko'rsatamiz. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Saytni saytda tushunmagan joyingiz bo'lsa yoki loyiha haqida qandaydir loyihalar chiqarishimni xohlayotgan bo'lsangiz, albatta kanaldagi kommentda qoldiring, ya'ni video ostida. Keyin sizlarga o'zim mana kanalni soqqatayim. Kim kanalda video ko'rib turib podpisatsiya bosmayotgan bo'lsa, albatta podpisatsiya bosishingizni xohlagan bo'lardim. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, boyiga aytgandek like bosing. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.